Man qizil bayroqman. Adam mani urishiga qarshiman. Bo'ldi. Bo'ldi, men urmayman san bacham. Mana hamsay uradi. Hamsay soling. Bo'ldi, tamom. Men yashil bayroqman. Men faqat hamsayam bachasini uraman, ke. Bola, hammaga salom, sizlar bilan Zokir jala. Tushunmadim, ada, nima bo'lyapti jala? Ne mani hamsaga urdiryapsiz? Siz nima qo'lingiz qisganmi? Men tushunmadim jala. Uyutmisha qattiq hamsay. Yana bitta urayman, ke. Uringan o'ziga qaytsin. Endi o'ziga kelganda. Ha, keladi. Salom alaykum O'zbekiston, yaqinlarim, birodarlarim. Men noldan ko'tarilganman. Nima qildi uni? Saturn bo'yligi bu. Bilmayman. Men noldan ko'tarilgan. Hay bacham. Jang beringlar menga. Hamsay. Jangariman. Endi bo'lgandir. Ya importni bomsh to'g'ri aka.